har yili milodiy sana boshlanish arafasida ayrim kishilar tomonidan pirotexnika vositalari, paqildoqlarni gumburlatilishi oqibatida juda ko'p odamlar oromi buziladi, xotirjamligi yo'qoladi. Turli ko'ngilsiz voqealar, tabni xira qiladigan holatlar sodir etiladi. Qo'qisdan pirotexnika portlaganini eshitgan keksalar yoki bemor kishilarning ahvoli ancha og'irlashgani, ayrim hollarda esa o'lim bilan tugagani ko'pchilikka ma'lum. Eng achinarlisi, bunday xatti-harakatdan ayniqsa bemorlar, homilador ayollar va keksalar ko'p aziyat chekadi. Shifokorlar uning ovozi odamni to'satdan cho'chitgani bois, yurak-qon tomir tizimiga salbiy ta'sir etish haqida ham ogohlantirgan. Hadislarda Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam musulmonni qo'rqitish musulmonga halol emas deb ta'kidlaganlar. Boshqa hadisi sharifda esa Nabiy alayhi salom musulmon musulmonlar uning tilidan va qo'lidan salomat bo'lgan kishidir deya marhamat qilganlar. Pirotexnikaning salbiy ta'siri haqida 6 fakt. Pirotexnika buyumlaridagi portlovchi moddalar insonning endokrin tizimiga salbiy ta'sir qiladi. Oqibatda qalqonsimon bez normal o'sish va rivojlanish uchun zarur bo'lgan gormonlarni yetarli miqdorda ishlab chiqara olmaydi. Ovoz balandligi bo'yicha pirotexnika vositalarining portlashi 150, 170 detsibelga yetadi. 85 detsibeldan yuqori darajadagi tovushlar odamning eshitish qobiliyati uchun juda xavfli sanaladi. Paqildoq portlaganda alyuminiy, oltin gugurtli surma, arsenik birikmalar, bariy nitrat, dioksid, nitrat qo'rg'oshin, xlorid kabi elementlar ajralib chiqqan tutun insonlarning nafas olish yo'llariga zarar yetkazadi. Hatto o'pka saratoniga ham sabab bo'ladi. Paqildoq gumburlashi bolalar me'yorda rivojlanishiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Pirotexnika vositalari yaroqsizligi yoki uni noto'g'ri qo'llash oqibatida ayrim kishilarning yuz qismi, ko'rish, eshitish a'zolari va qo'l oyoqlari bir umrga nuqsonli nogiron bo'lib qoladi. Pirotexnika buyumlari ishlatilganda yonish harorati 3000 darajagacha yetadi. Bu kuchli yong'in kelib chiqish xavfini kuchaytiradi. Paqildoq gumburlashi bolalar me'yorda rivojlanishiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ayrim kishilarning yuz qismi, ko'rish, eshitish a'zolari va qo'l oyoqlari bir umrga nuqsonli nogiron bo'lib qoladi. Eslatma. Alloh taolo insonlarni o'z joni va mollarini xatarga solishdan qaytargan. O'zingizni halokatga tashlamang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim zarar yetkazsa, Alloh unga zarar yetkazadi. Kim mashaqqat tug'dirsa, Alloh uni mashaqqatga qo'yadi deb ta'kidlaganlar. Imom Termiziy rivoyati. Pirotexnika vositalarini qonunga xilof ravishda sotish jinoyat. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 1851-moddasiga muvofiq pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, tayyorlash, saqlash, tashish, jo'natish, ulardan foydalanish, xuddi shuningdek, ularni qonunga xilof ravishda O'zbekiston Respublikasiga olib kirish, O'zbekiston Respublikasidan olib chiqish yoki o'tkazish huquqbuzarlik ashyolarini musodara qilib, eng kam ish haqining 5 baravaridan 20 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Jinoyat kodeksining 2501-moddasida esa bunday qilmishlar sodir etganlar uchun uning kim tomonidan sodir etilgani va qanday oqibatlarga olib kelganligiga qarab turli jazo choralari, jumladan 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi ko'zda tutilgan. Pirotexnika buyumlarini sotib olish isrof. Molni zoya qilish, isrof qilish, behuda ketkazish Alloh taoloning g'azabini keltiradi. Haq taolo bunday xitob qiladi. Albatta, isrofchilar shaytonlarning birodarlari bo'lganlar. Shayton esa Robbiga o'ta noshukur bo'lgandir. Isro surasi 27. oyat. Pirotexnika vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchilar buning oqibatida sodir bo'lgan gunohga ham sherikdir. Uning oldi sotisidan tushayotgan pul ham halol emas. Uning oldi sotisidan tushayotgan pul ham halol emas.
Shiddat bilan rivojlanib borayotgan bugungi davrda yangi atamalar paydo bo'lmoqda. Shulardan biri avlodlar nazariyasi tushunchasi va undagi Z avlod vakillaridir. Mutaxassislar yangi Z avlod vakillarini g'ayrioddiy iqtidorli, maxsus falsafiy dunyoqarashga ega, ijodkor va qo'lida gadjetlar bilan tug'ilganlar deya ta'riflamoqda. Shundan kelib chiqib, paqildoqlarni paqillatishni suratga va tasvirga olib internet va ijtimoiy tarmoqlarga joylayotgan blogger va havaskor yurtdoshlarimizga shuni ta'kidlaymizki, sizning bu harakatingiz millatimizning eng umidli, zamonaviy tilda aytganda Z avlod tarbiyasi va axloqiga mutlaqo salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Ota-onalarga 11 tavsiya. Farzandingizning hamrohligida ota-onaga, yaqinlariga hadya yoki ehtiyojmandlarga moddiy ko'mak berishga o'rgatish, farzandga qiziqishidan kelib chiqib kitob hadya qilish, uni shirinlik va meva bilan siylash, tabiatga munosabat shakllanishi uchun tuvakda gul sovg'a qilish, intellektual salohiyatni oshiruvchi yoshga mos o'yinchoqlar olib berish, dunyoqarashi va qiziqishidan kelib chiqib bilim to'garaklariga jalb etish, jismoniy rag'batidan kelib chiqib sport to'garaklariga jalb etish, birovning tinchligiga, joni va mulkiga zarar yetkazmaslik komil mo'minlik sifati ekanini anglatish, qo'lidagi mablag'ini isrof qilmaslik va maqsadli ishlatish savob ekanini uqtirish. Farzandingiz o'ziga ko'proq vaqt ajratib, uning hayotida asl namuna siz ekaningizni doimo bildirib turishingizni istaydi. Farzandingiz sizning dunyo va oxiratda yuzingiz yorug' bo'lishiga asos ekanini esa mutlaqo unutmang. Unutmang. Alloh taolo bandaga ato etgan jism, jismoniy qobiliyat va mablag'lar katta ne'matdir. Uning shukronasi Alloh taolo ko'rsatganidek tasavvur qilish bilangina yuzaga chiqadi. Dinimizda jism va mablag'ni behuda ishlarga sarf etish, uni isrof qilish bo'lib katta gunoh hisoblanadi. Jondan aziz o'g'il qizingiz uchun falokatni aslo sotib olmang.